Endi maktablarning dars jarayonida o'quvchilar telefondan foydalanadigan bo'lsa, ushbu o'quvchilarning ota-onalariga nisbatan 4.120.000 so'm jarima undirilishiga sabab bo'ladi. Xususan, maktabda dars vaqtida o'quvchilar telefondan foydalansa, o'qituvchi o'sha o'quvchiga bir necha bor ogohlantirish beradi. Ogohlantirishlarga qaramasdan o'quvchi telefondan foydalanishda davom etaversa, o'qituvchi o'quvchidan telefonni tortib olib qo'yadi. Shundan so'ng mahalla, oila va maktab faollari ishtirokida tezkor yig'ilish o'tkaziladi va ushbu yig'ilishdan so'ng o'qituvchi o'quvchining ota-onasiga telefonni qaytarib beradi. Agarda ushbu holatdan keyin ham o'quvchi dars vaqtida telefondan foydalanishda davom etaversa, o'quvchining ota-onasiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 47-moddasiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravarigacha, ya'ni 4.120.000 so'mgacha jarimaga tortiladi. Ushbu videoni darhol maktabda o'qiydigan o'quvchilarning ota-onalariga yuborib ogohlantirib qo'ying. Abdurahmonov Muzaffar, Akromov Muhammad Ali, Rahmatullayev. Labbay. Nima bu qiluv? Jim o'tirlaring. Darsdan chiqarib yuboraman bo'lmasa. Rahmatullayev. Labbay. To'roningdan senga hozir bitta ogohlantirdim men. Nimaga yana to'polon qilyapsiz? Ustoz darsingizda o'tirsiz, siz. Nima deganing bu darsingizda o'tiring? Tor chiqib ketib kelavering, tor sana. Ustoz haqqingizga chiqarib yuborishga. Haqqim bor chiqarishga. Otangiz kemalar ikkalavingdan. Tor ikkalaving chiq. Tor dabay chiqib kelavering. Sen meni o'g'limni darsdan haydab yuboradigan. O'zing bitta o'qituvchi bo'lsang, o'rningni bilib yurgin. Bo'lmasa sen bilan boshqa joyda gaplashaman boshqachasiga. O'g'limdan kechirim so'ra hozir. Ustoz mumkinmi? Chaqirib turgan ekansiz ustoz. O'g'lingiz juda sho'x. Darsda quloq solmaydi. O'rtog'i bilan bir-biriga qog'oz otib, aynavatchilik o'ynab, yana ustiga-usti menga gap qaytarib, kimatda ogohlantirish berdim. Shunchisida oxiri sizni chaqirtirishga majbur bo'ldim. Bu tarbiyasiga siz bilan men mas'ulmiz. Qaramasa bu ketishda nima bo'ladi bu tarbiyasi? O'g'lim, men sizni tushunmadim. Men kutmadim sizdan bu narsani. Ayb ish qilgandan keyin kechirim so'rashni ham bilish kerak erkak kishi. Kechiringizni so'rang ustozimizdan. Kechiring, ustoz bosh qaytarilmaydi. Ustoz, men o'g'limga noto'g'ri tarbiya berib qo'yayotgan ekanman. Kechiring meni. Ba'zan qahramonlarni uzoqdan yoki olis o'tmishdan izlaymiz. O'z sohasida fidoyilik bilan ishlayotgan halol, maqsadlari buyuk insonlar atrofimizda ham ko'pligini, ular bugunning haqiqiy qahramonlari ekanini unutib qo'yamiz.